Bismillahirrohmanirrohim. Boshlang'ich arab tili darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzu alif-lom qoidasi, ulab o'qish hamda vasli hamza. Ushbu darsimizda biz shamsiy va qamariy harflar, ulab o'qish, vasli hamza, talaffuz qoidalari hamda o'qish uchun misollarni ko'rib chiqamiz. Dastlab alif-lom qoidasi haqida umumiy. Alif-lom qoidasida shamsiy hamda qamariy harflar degan tushuncha bor. Umuman olganda alif-lom qoidasi juda ham oddiy narsa. Biz o'tgan darslarimizda hamza degan mavzu bilan tanishib o'tgan edik. Aniqrog'i qat'iy hamza bilan. Bu darsda alif-lom mavzusi bo'lganligi uchun vasli hamza degan harf bilan ham tanishib o'tamiz. Shunda yodda tutish kerakki, alif-lomning hamzasi har doim vasli hamza hisoblanadi. Ya'ni alif-lom vasli hamza bilan keladi. Shunda mana bu alif o'zi hamza, lekin vasli hamza. Hamda alif-lomda yodda tutishimiz kerak bo'lgan ikkinchi narsa, alif-lom mustaqil boshlanganda, ya'ni alif-lom keldi va undan oldin so'z kelmadi. Birinchi bo'lib alif-lom kelyapti, shunda a unlisi bilan boshlanadi. Shunda mana bu al deb o'qiladi. Bu yerda e'tibor bersangiz, alifning ustida hech qanaqa harakat yo'q. Harakat yo'q va undan oldin so'z yo'qmi, demak buni a deb boshlaymiz. Aynan a deb boshlash kerak, i deb, u deb boshlamaslik kerak. Demak, alif-lom borasida ikkita narsani yodda tutar ekanmiz. Alif-lomning hamzasi vasli hamzadir va alif-lom bilan kelgan so'z mustaqil boshlanganda a unlisi bilan boshlanadi. Bu alif-lom haqida edi. Endi qamariy va shamsiy harflar haqida quyida. Yuqorida vasli hamza deb ta'kidlab o'tdik. Vasli hamza o'zi nima? Hamza o'zi nima ekanligini o'tgan darslarda o'tganmiz. Hamza undoshi ikkiga bo'linadi. Vasli hamda qat'iyga. Qat'iy hamzani o'tgan darslarimizda ko'rganmiz. Vasli hamza haqida tushuntirib bersak. Vasli hamza ulab beruvchi hamzadir. Ya'ni vasli degani o'zi ulab beradigan, ulab beruvchi degan ma'noni bildiradi. Vasola degan fe'ldan oladigan bo'lsak, yo'liqdi, uladi, yetdi degan ma'nolarni bildiradi. O'zi ulab beruvchi nima degani desangiz, pastda yozib qo'yganmiz. O'zidan oldingi harakatni o'zidan keyingi sukun yoki tashdidga ulab beradi. Vasli hamza haqida bilishingiz shart bo'lgan narsa mana shu ikkinchi narsadir. Ya'ni siz vasli hamzani ko'rsangiz, undan oldingi harakatni o'sha vasli hamzadan keyingi sukunga ulab berasiz yoki tashdid bo'lsa tashdidga ulab berishingiz kerak bo'ladi. O'zi aslida tashdid ham sukun bilan boshlanadi. Bu yerda yoki tashdidga degan so'zni o'zi ortiqcha aslida. Endi vasli hamzani belgisi qanday desangiz, vasli hamza alif bilan keladi yoki hech qanday belgisiz keladi. Umuman olganda bir alifni ko'rsangiz, u vasli hamza bo'lishi mumkin. Aslida bu narsa grammatik narsalar. Grammatikaga kirishib, arab tiliga chuqurroq kirishib boraversangiz, bu narsalar chalkash tuyulmaydi. Hozir biz Qur'onda qanaqa kelishi mumkin, odatiy holatda, boshlang'ich holatida qanday kelishi mumkin, shu narsani umumiy tarzda tushuntiryapmiz xolos. Mana bu yerda chizib ko'rsatildi. Alif bilan keladi yoki hech qanday belgisiz. Hech qanday belgisiz deganda, o'zi hamzani belgisi mana bunaqa belgi edi. To'rtga o'xshash qiyaroq belgi edi. Mana shunaqa belgi bo'lmasa, shunda alif bilan kelgan holatida bu vasli hamza bo'lishi mumkin. Endi bo'lishi mumkin deyotganim, ba'zi so'zlarda mana shu belgisiz keladi-da, lekin vasli hamza ham bo'lmaydi. Shunchaki alifni o'zi bo'lishi mumkin. Endi eng ko'p uchraydigan holati va eng asosiy narsa, yodimizda tutishimiz kerak bo'lgan narsa mana bunaqa ko'rinish. Mana e'tibor bersak, alifning ustida mana bunaqa belgi bor va bu asosan Qur'onda juda ham ko'p keladi. Hamda mana shu narsani yodda tutsangiz bo'ldi. Mana shu vasli hamzaning belgisi. Shunda nima bo'ladi? Shunda mana shunaqa belgi bilan kelgan alifdan oldingi harakat bo'lsa, o'sha harakatni mana shunaqa belgi bilan kelgan, ya'ni shu narsadan keyingi sukunga ulab berasiz. Mana bu yerda u bo'lsa, mana bu yerda lom bo'lsa, ul bo'lib ulanadi xolos. Mana bu yerda mana bu dumaloq bu so'z, mana bu ikkinchi dumaloq ham so'z deb tasavvur qilamiz. Mana bu u harakati,
Lomma, mana bu alif, mana bu lom. Shunda mana bu vasli hamza deydigan bo'lsak, mana bu uni vasli hamzadan keyingi lomga ulash kerak. Ulanadi. Yoki pastda yana tushuntiramiz, mana bu uni undan keyingi harfga ham ulash mumkin. Bu yerda umumiy ma'lumot beryapmiz. Darsni oxirigacha ko'rasiz. Oxirigacha ko'rgandan keyin qaytib darsni boshiga yana qaytib yana bir bor ko'rsangiz agar, unda to'liq tushunarli bo'ladi, xudo xolisa. Endi qamariy harflar haqida. Yuqorida aytdik, alif-lom qoidasi hamda qamariy va shamsiy harflar degan tushuncha bor deb. Umuman olganda hozirgacha bilgan narsamiz, alif-lom degan narsa bor ekan va u so'zning boshiga yopishar ekan. Agar shu narsa gap boshida kelsa va undan oldin hech narsa kelmasa, mana bu yerdagi alifning harakati a bo'lar ekan. A deb o'qiladi. Hamda bu alif vasli hamza deyilar ekan. Vasli hamza o'zidan oldingi harakatni o'zidan keyingi sukun yoki tashdidga ulab beruvchi hamzadir deb bildik. Endi yana bir narsani bilaylik. Alif-lom kelganida ikki xil o'qilishi mumkin. Qamariy jihatdan o'qilishi mumkin yoki shamsiy jihatdan o'qish mumkin. Endi e'tibor bering. Qamariy harflar oy harflari degani. Umumiy qamariy degani oyga taalluqli degani. Bu narsaga kirishmaymiz. Shunchaki yodda tutish kerak xolos. Va ular 14 ta. Mana shu harflar qamariy harflar hisoblanadi. Qamariy harflarni yodlamoqchi bo'lsangiz, mana shu gapni yodlab qo'ysangiz bo'ldi. Shunda qamariy harf kelsa nima bo'ladi? Masalan, alif-lomdan keyin qamariy harflardan biri kelsa, ya'ni mana bu yerdagi j harfi yoki kaf harflardan biri kelsa agar, shunda alif-lom qo'shuv qamariy harfdan biri kelsa, biz mana bu alifni o'zi a deb o'qiyotgandik, so'z boshida kelsa, shunda nima qilamiz? Lomni o'qiymiz. Ya'ni alif-lomdan keyin qamariy harfdan biri kelsa, lom o'qiladi. Al-qo. Al-qo. Tamom. Mana shu narsa. Juda ham oddiy. Bu umumiy qoida, o'zi bu narsani o'tmasa ham bo'ladi aslida, chunki lom ustida sukun turibdi. Sukun bo'lgandan keyin o'qiysiz. Al-qo deb o'qiladi. Mana shu qamariy harf degani o'zi nima desa agar, alif-lomdan keyin qamariy harflardan biri kelsa, alif-lomning lomi sukun qilib o'qiladi. Mana shu. Davom etamiz. Endi shu bo'yicha 3 xil misol ko'ryapmiz. 3 xil uchrashi mumkin bo'lgan misollar. Mana bu demak so'z boshida kelyapti. E'tibor bersak, demak bu a deb o'qiladi, chunki undan oldin so'z yo'q. Biz yuqorida kelishdik. Alif lom so'zning boshida kelsa a deb boshlanadi. Shunda e'tibor bering, mana bu lom va undan keyin qof harf kelyapti va bu qamariy harflardan biridir. O'zi shundoq ham lomning ustida sukun turibdi. Mana bu yerda a deb o'qisak bo'ldi. Al-qomaru. Al-qomaru. Al-qomaru deb o'qiladi. Endi e'tibor bering, pastdagi misolda alif-lom bilan kelgan so'z ikkinchi so'z bo'lib kelyapti. Ya'ni bundan oldinda yana bitta so'z bor va bu so'z boshda emas. Demak, bu a bilan boshlanmaydi, mana bu yerda aytganimizdek. Biz yuqorida aytgan narsamiz, alif-lom so'z boshida kelsa a deb boshlanadi, undan oldin so'z kelmasa agar. Endi bu yerda boshqa qoida ishlaydi. Alif-lomning hamzasi vasli hamza degan edik va vasli hamzani ta'rifini aytdikki, vasli hamza o'zidan oldingi harakatni o'zidan keyingi sukunga yoki tashdidga ulab beradi dedik. Shunda mana bu ani, mana bu ini to'g'ri lom harfiga ulaydi. O'zi o'qilmaydi hamda o'qib ham bo'lmaydi bular. Anil kitabi. Anil kitabi. Shunda lom o'qilyapti, uning ustida sukun turibdi. Mana bu qamariy harf. Chalg'itmayman, shunchaki mana bu i'ni lomga ulash kerak xolos. Anil kitabi. Ani al kitabi deb o'qisangiz xato bo'ladi. Anil kitabi. Chunki bu vasli hamza va bu yerda hech qanday harakat yo'q. Vasli hamza o'zidan oldingi harakatni o'zidan keyingi sukunga ulab beradi. Pastdagisi. Pastdagisi ham xuddi shu gap. Mana bu vasli hamza alif-lom kelayotganligi uchun alif-lomning hamzasi vaslidir va vasli hamza o'zidan oldingi harakatni e'tibor bersak, bu zal harfi, zal harfini asini lomga ulash kerak xolos. Ya'ni mana bu o'qilmaydi. Hazal baladu. Hazal baladu. Hamda yana bir kichik qoidalardan biri, alif-lomdan oldin kelgan
mad qoidasi ishlamaydi. Ya'ni mana bu mad edi, a kelib, undan keyin alif keldi va alifning ustida hech narsa yo'q. Shunda mana bu ha, va deb va cho'zilishi kerak edi. Lekin undan keyin alif lom kelayotganligi uchun mana bu va cho'zilmaydi. Hazal baladu deb o'qish xato. Hazal baladu. Tez o'tib ketamiz. Quyida yana bularni mustahkamlaymiz. Undan oldin shamsiya harflar haqida to'xtalishimiz kerak. Shamsiya harflar quyosh harflari degani. Shamsiy harflar ham 14 ta, o'zi qamariy harflarni 14 ta dedik. Ya'ni qamariy harflardan qolgan harflar shamsiy harflar hisoblanadi. Bu harflarni yodlash shart emas. Bu qoidani shunchaki ilm uchun bilib qo'yish kerak xolos. Shamsiy harflar bo'lsa nima bo'pti desangiz, alif lomdan keyin shamsiy harflardan biri kelsa, alif lomning lomi talaffuz qilinmaydi, undan keyingi shamsiy harf tashdid qilinadi. Agar qoida bilan aytsak, lomni keyingi harfning ichiga kirgizib, o'sha keyingi harfni ikkilantirib o'qish. Shunda mana bu kelgan harflar birikmasi, mana bu a deb boshlanadi, ashsha deb o'qiladi. Ashsha, alsha emas. O'zi shundoq ham ko'rinib turibdi. Lomda sukun yo'q. Sukun bo'lmagandan keyin buni o'qib bo'lmaydi, o'qimaysiz. Sukun yo'q-ku. Undan keyin sha tashdid bilan turibdi. Lomni sukuni bo'lgan taqdirda ham shada tashdid bo'lib turgan holatda shani tashdid qilishingiz uchun lomni o'qimasligingiz kerak. Ashsha deb o'qiladi. Juda ham oddiy. Misol ko'ramiz. Bunda ham 3 xil misol e'tibor bersak, so'z boshida kelyapti. Ash-shamsu. Ash-shamsu. Lom o'qilmadi, al-shamsu emas. Ash-shamsu. Ikkinchi misol. Bu yerda yana alif lom kelyapti, e'tibor bering. Undan oldin bi harfi qo'shilib kelyapti. Bis-salami. Mana bu yerda vasli hamza deb kelishdik yuqorida, bu alif lom. Alif lomdan oldingi harakatni undan keyingi sukun yoki tashdidga ulab beramiz. Ya'ni mana bu yerdagi harakat mana bu yerdagi saga ulanadi. Bis-salami. Bis-salami. Juda ham oddiy. Uchinchi misolimizdan xuddi shunaqa. Bu yerda ikkita so'z kelyapti. Ikkinchi so'z alif lom bilan boshlangan va alif lomning hamzasi vasli hamza, undan oldingi harakat, undan keyingi sukun yoki tashdidga ulanadi. Ya'ni bu yerda tashdidga ulaymiz. Ya'ni mana bu yerdagi mimning asini mana bu yerdagi singa ulaymiz tashdidga. Shunda alaykumassalamu. Bu yerdagi mimning asi cho'zilmaydi, mad bo'layotgan bo'lsa ham. Chunki undan keyin alif lom kelyapti. Alif lomdan oldin kelgan mad qoidasi ishlamaydi. Alaykumassalamu. Alaykumassalamu. Mana shunday. O'zi umumiy tushunchalar shular edi va umumiy qoidalar ham shu. Shu yergacha bo'lgan narsalar qoidalar. Endi misollar bilan tushuntirishga harakat qilamiz. Misollarga e'tibor beraylik. Alif lom qoidasi juda ham muhim qoidalardan biri hisoblanadi. Alohida jiddiy e'tibor bilan yondashishni so'rab qolardim. Birinchi misol. Bil g'oybi. Baning isi lomga ulandi, vasli hamza o'qilmadi, orada kelayotganligi uchun. Bil g'oybi. Va bil. Bu yerda ham xuddi shunday. Va bil axirati. E'tibor bering, vasli hamzadan oldingi harakat undan keyingi sukunga ulandi. Bu yerda mana bu alifni, ya'ni vasli hamzani o'zi o'qib ham bo'lmaydi. Qur'onda ham shunaqa keladi, haligi o'zini belgisi bilan keladi faqat. O'sha belgi bilan ajratib olasiz xolos. Va bil axirati. Bu so'zni bilishingiz kerak bo'lgan narsa, mana bunaqa to'lqincha kelsa, bu mad hisoblanadi. Va bu mad o'zidan oldin sukun bilan kelganida so'zni orasida kelsa, cho'zib o'qiladi. Va bil axirati. Bu yerdagi cho'zish belgisi alifni ustida turibdi, lomni ustida emas. Chalkashtirib yubormaslik kerak. Va bil axirati deb harakatni lomga ulab bermaslik kerak. Va bil to'xtadik, keyin axirati. Keyingisi kal faroshi. Bu kal faroshi deb mad qilinmaydi. Bu vasli hamza alif lom bo'lganligi uchun kal faroshi. Keyingi so'z ham shunaqa.
Val asri. Val asri demaysiz. Val asri. Lom sukun bilan kelganida o'zi ozgina ushlab yoyib o'qishimiz kerak edi. Bu haqida lom darsida to'liq tushuntirib berganmiz. Boshlang'ich arab tilining birinchi bo'limida. Keyingisi vanhar. Bu yerda alif lom kelmadi, lekin vasli hamza kelyapti. Undan oldingi harakatni undan keyingi sukunga ulaymiz. Vanhar. Val mushrikina. Val mushrikina. Bular birgalashib kelayotgan so'zlar edi. Bitta so'z bo'lmasa ham birgalashib kelyapti. Pastda ikkita so'z keladi endi. Ya'ni biz shu paytgacha bittalik so'zlarni ko'rayotgandik. Bundan keyin endi ikkitalik so'z ham, uchtalik so'z ham kelaveradi. Ayni o'zi ikkitalik, uchtalik so'zlarni o'qish uchun alif lom qoidasini tushuntirib o'tyapmiz. E'tibor beramiz. Robbi tashdidda i turibdi va o'sha i'ni mana bu yerda alif turibdi. Alifdan keyingi lomga ulaymiz. Robbil alamina. Robbil alamina. Davomida sirotol ladina. Toni asini, ya'ni osini bu yerda alif lomdagi lomni tashdidiga ulaymiz. Sirotol ladina. Davomida g'oyril mag'dubi. G'oyril mag'dubi. Davomida humul muflihuna. Humul muflihuna. Laylatul qadri. Laylatul qadri. Hadarol mauti. Hammasida bir xil qoida ketyapti. Alif lomdan oldingi harakat vasli hamzadan keyingi sukun yoki tashdidga ulanyapti xolos. Davomida va idistasqo. Va idistasqo. Davomida anfusukum mustakbartum. Anfusukum mustakbartum. Bu yerda ham vasli hamzadan oldingi u, ya'ni lomma, undan keyingi sukunga ulandi. Davom etamiz. Yuqoridagi misollar qamariy harflar bilan kelgandagi holatlar edi. Endi shamsiy harflar bilan sodda misollar. Alif lom kelyapti va undan oldin hech narsa yo'q. Mana bu gulchalar nuqta o'rnida qo'yilgan. Attaba'u. Attaba'u. Tashdidli harflar borasida yana bir bor eslatib o'taman. Tashdidli harfdan oldin kelgan harakatga urg'u beriladi. Urg'u beriladi, ya'ni tovushi bitta ko'tariladi. Tashdidli harf tovushi o'zi ushlab turiladi. Attaba'u. Attaba'u. Mana shunday. Bu yerdagi lomni o'qimaymiz, lomni o'qib ham bo'lmaydi bu yerda. Davomida as-samaru. As-samaru. Ad-dakhalu. Ad-dakhalu. Az-zahabu. Az-zahabu. Ar-rasadu. Ar-rasadu. Az-zabadu. Az-zabadu. As-safaru. E'tibor bering, tashdidni ushlab turibmiz. Tashdidni shu me'yorda ushlab turishingiz shart. As-safaru deb tashdidda yengil o'tib ketishingiz mumkin emas. Ash-shajaru. Ash-shajaru. As-safaru. As-safaru. Ad-dararu. Ad-dararu. At-talabu. At-talabu. Al-zafaru. Al-zafaru.
اللهب اللهب النسب النسب. Davom etamiz. Keyingi misollar. Ushbu misollarda endi hozirgina o'qigan so'zlarimizning oldiga huva so'zi qo'shildi. Ya'ni huvaning asini aliflomdan keyin kelgan tashdidga ulaymiz. Ya'ni vasli hamzadan keyin kelgan tashdidga ulash kerak. Shunda huvattaba'u. Hozir attaba'u deb o'qiyotgandik. Ya'ni tashdiddan oldingi harakatga urg'u beryapmiz. Tashdidni yetarli darajada ushlab turibmiz. Huvattaba'u. Huvathamaru. Huwathamaru. Huwaddakhalu. Huwaddakhalu. Huwadhahabu. Huwadhahabu. Huwarrasadu. Ro harfiga e'tiborliroq bo'ling. Roni ko'paytirib yuborish xato bo'ladi. Huwarrasadu bo'lib takrorlanib ketishi mumkin emas. Huwarrasadu. Ro harfi ikkita bo'ladi, tashdid bilan kelganda. Huwarrasadu. Ya'ni sirpanish degan narsalar roda yo'q. Bu narsa haqida, ro haqida batafsil birinchi bo'limda tushuntirib berganmiz albatta. Huwazzabadu. Huwazzabadu. Huwassafaru. Huwassafaru. Huwashajaru. Huwashajaru. Huwassafaru. Huwassafaru. Huwaddararu. Huwaddararu. Huwattalabu. Huwattalabu. Huwadzafaru. Huwadzafaru. Huwallahabu. Huwallahabu. Huwannasabu. Huwannasabu. Ozgina murakkablashtiramiz. Davom etamiz. Hazal baladu. Bu yerda e'tibor bering, aliflomdan oldin a turibdi. Bu misolni yuqorida ham ko'rgan edik. Hazal baladu. Hazal baladu emas. Bu ani lomga ulaymiz. Hazal baladu. Keyingisi mal qori'atu. Mal qori'atu emas. Mal qori'atu. Alif o'qilmadi, undan keyingi alif ham o'qilmadi. E'tibor bersangiz, aliflarning ustida hech narsa yo'q, shu uchun o'qilmayapti. Shundoq deb tushunsa ham bo'laveradi. Mal qori'atu. Keyingisi mal hutamatu. Mal hutamatu. هذا الذي هذا الذي. Davomida uchtalik so'z e'tibor bersak, man zallazi. Bu yerda man bo'lyapti, bitta so'z, keyingisi za cho'ziladi aslida, undan keyin aliflom kelayotganligi uchun zani asini cho'zmaymiz, ani tashdidga ulaymiz xolos. Man zallazi tahti hal anharu. Tahti hal, hani cho'zmasdan tezda lomga uladik. Tahti hal, keyin a. Bu yerda qat'iy hamza e'tibor bersak, qat'iy hamza mana shunaqa belgi ko'rinishda kelar edi. Qat'iy hamza alifning ustida kelyapti. Albatta a deb alohida aytiladi. Lomda to'xtaladi, undan keyin a deb alohida tovushni ajratib aytish kerak. Lomga ulab yuborish kerak emas. Tahti halan bo'lib o'qilsa xato bo'ladi. Tahti hal anharu. Mana shunday. Davomida faqul nadrib. Faqul nadrib. Bu yerda ham nani asini cho'zmadik. Mad bo'layotgan bo'lsa ham undan keyin vasli hamza kelyapti. Ya'ni vasli hamzadan oldin mad kelsa ishlamaydi. Yuqorida aliflomdan oldin dedik.
umumiy qilib vasli hamzadan oldin mat kelsa ishlamaydi deb tushunaverishingiz kerak. Faqul nadribe. Davomi bisa, e'tibor bersak mana bu yerda lomda hech narsa yo'q. Hamda mana bu vasli hamza, vasli hamzani ostida i turibdi. Buni ataylab qo'yganmiz. O'zi vasli hamzaning harakati qo'yilmasligi kerak. Va ayni shu so'z Qur'onda bo'lganligi uchun ham bu yerda keltirilgan. Bitta o'rinda shu so'z bor, Hujurot surasida bor edi. Mana shu so'z qanday o'qiladi? O'zi shu narsani yodda tutsak bo'ldi. Qur'onda bitta joyda keladi. Hamda keyingi darsimizda Xudo xolasa ulab o'qish degan mavzuni o'tamiz, shunda batafsil tushuntiramiz. Shunda yana to'xtalib o'tamiz bu haqida. Ayni shu so'zda alohida bir qoida bor. Bu yerda ikkita sukun yo'liqsa degan qoida bor. Iltiqo'us sakinayn degan ikki sukunning yo'liqishi degan qoida bor. Iltiqo'us sakinayn deyiladi. Ikkita sukun bir-biriga yo'liqqan holatda birinchi sukunga kasra beriladi aslida. Shunda mana bu yerdagi lomda aslida sukun bor. Shu lomga i berib, mana bu i'ni o'qimasdan s ga ulab yuborish kerak. Shunda bi-sa lismu deb o'qiladi. Bi-sal ismu emas, bi-sal lismu deb o'qish kerak mana shu so'zni. Shunchaki yodda tutaylik bo'ldi. Keyingi darsda Xudo xolasa bu haqida batafsil tushuntiriladi. Davomda. Mana bu so'zda e'tibor bersak, alif lom emas, bu yerda a deb boshlanmaydi. Alif lom emas bu. Ya'ni alifning o'zi, ya'ni vasli hamzaning o'zi. Bu yerda i deb boshlanadi va har doim ham bunaqa so'zlar i deb boshlanmaydi. A deb, u deb ham boshlanishi mumkin. Bu ham alohida grammatik qoida aslida. Qur'onda shunaqa narsalar kelsa, nima qilishimiz kerak desangiz, buni biladigan odamdan so'rash kerak. Izlanish kerak, so'rab olib belgilab qo'yish kerak. Chunki bunaqa so'zlar sanoqli. Bu Fotiha surasida kelgan oyat hisoblanadi, ya'ni oyatning boshi. Shunda bu i deb boshlanadi. Ihdinas-sirota. Ihdinas-sirota. Bu yerda alohida yana bir bor aytib o'taman. Ha harfidan oldin, ya'ni halqum harflaridan oldin kasra kelsa, ya'ni i harakati kelsa, tovushiga moyil bo'lib ketishi mumkin. Bundan ehtiyot bo'lish kerak. Ihdinas-sirota deb qilib qo'ymaylik. Ihdinas-sirota. Ihdinas-sirota. Davomda. Ya ayyuhan nasu. Ya ayyuhan nasu. Bu qat'iy hamza. Bu yerda haning asini tashdidli nunga ulayapmiz. Ya ayyuhan nasu. Davomda. Ilan nasi. Ilan nasi. Alan nasi. Mana bu yerdagi ya ko'rinishdagi aliflar o'qilmaydi, bular mad hisoblanadi. Bu haqida ham oldingi darslarda tushuntirganmiz. Bu yerdagi yani o'qimaysiz, bu ya emas aslida, bu alif bu. Alifdan oldin a kelyapti, ya'ni bu mad bo'lyapti. Maddan keyin alif lom kelsa mad ishlamaydi. Ilan nasi, alan nasi deb o'qiladi. Davomda fil lomda to'xtadi, keyin a, keyin ro, d, i. Fil ardi. Fil ardi. Fil ardi qilib ani lomga olib bermaylik. Davomda fis suduri. Fis suduri. Keyingisi qolut taxoza. E'tibor bering, bu yerda vov ham, alif ham, undan keyingi alif ham o'qilmadi. Ustida harakat bo'lmagan hech bir harf o'qilmayapti. Qolut taxoza. Qolut taxoza. Mana shunday. Davom etamiz keyingi misollar. Qolud'u. Vov, alif, undan keyingi alif o'qilmadi. Qolud'u. Dalda tebratib o'tib ketdik. Laqullazina. Bu yerda ham vov o'qilmadi. Vov o'qilmagani dommani mad qilmadik. Laqullazina bo'lmadi. Ya'ni vov ham o'qilmadi degani bu. Bu alif o'zi o'qilmasdi. Yozilsa-da o'qilmaydigan harflardan hisoblanadi. Keyingisi vasli hamza o'qilmadi. Undan oldingi domma tashdidga ulab berildi. Laqullazina. U mana bu yerda mad qilinadi. U tul kitaba.
Utul kitaba. Davomida va aqimus solata. Va aqimus solata. Vov o'qilmadi, alif o'qilmadi, undan keyingi alif ham o'qilmadi, undan keyingi lom ham talaffuz etilmayapti. O'zi yuqoridagi qoidalarga binoan bitta-bitta murakkablashtirib keltiryapmiz. Shunda ustida harakat bo'lmagan, ikki so'z orasida kelgan hech bir harflar o'qilmaydi deb tushunsangiz ham bo'laveradi. Ya'ni umumiy qilib shunday tushunish kerak, agar chalkashib ketmaydigan bo'lsangiz. Lekin qoida bilan tushunib olgan yaxshiroq. Va aqimus solata. Bu yerda vov ko'rinishidagi alif edi. Mana bu belgidan bilib olamiz. Bu haqida ham alohida darsligimiz bor. Davomi. Va mana bu to'lqinchani bu yerda o'qiymiz, chunki undan oldin a kelyapti. So'z orasida bo'lsa ham. Va atuz zakata. Bu yerda ham vov, ikki alif va lom talaffuz etilmayapti. Va atuz zakata. Keyingi so'z. Va amilus solihat. Va amilus solihat. Mana shunday. Umuman olganda darsni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, qaytib yana boshidan umumiy qoidalar tushuntirilgan joyini ko'rib chiqishingizni tavsiya etaman. Ushbu darsni kamida 2 bor ko'rib chiqishingiz kerak bo'ladi, chunki ozgina murakkabroq, oldingi darslarga o'xshamaydigan mavzu hisoblanganligi uchun. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Xudo xohlasa, keyingi darslarimizda yana bu yerda ba'zi o'tilmagan narsalarni to'ldiramiz. Salomat bo'ling. Vassalomu alaykum va rahmatulloh.